Assalomu alaykum, qadrli kursimiz ishtirokchilari. Darsimizni boshlaymiz. Bu ijtimoiy faollik va onlayn media kursining birinchi darsi. Bu darsga qo'shilgan, bu kursga yozilgan barcha ishtirokchilarga katta rahmat deb aytamiz. Kursimiz boshida bu kurs haqida, unda ishtirok etish tartibi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Demak, bu ijtimoiy faollik va onlayn media kursi o'z nomi bilan aytilganidek, ijtimoiy faol bo'lishni, yetakchi bo'lishni va bu shu mana shunday sifatlar bilan birga bloger bo'lib shu jamiyatga, ko'pchilikka foydali bo'lgan mavzularda blog yozish, o'z fikrlarini ko'pchilikka yetkazishni o'rgatishni maqsad qiladi. Kurs jami 6 hafta davom etadi. 4 hafta asosiy mavzuga aloqador darslar bo'lsa, kursning o'rtasida va oxirida bittadan amaliy mashg'ulot bo'ladi. Bunga kimnidir mehmonni taklif qilishimiz mumkin, shu blogerni masalan yoki o'zim olib borishim mumkin. Demak, GoToMeeting mana shu platformada bo'ladi sayt darslarimiz. Agar lekin dars materiallari o'sha Sahar School maktabiga, Sahar maktabi saytiga qo'yib boriladi. O'sha sizlar kursga yozilgandan keyin o'sha darsga aloqador material, birinchi hafta materiallari hozir qo'yilgan, kirib ko'rgan bo'lsanglar kerak. Email orqali ham yubordim. Har bir darsga oldindan mana shu materialni o'qib, tayyorlanib, uy vazifasini bajarib kelishinglar so'raladi. Baholashda albatta mana shu darslarda, onlayn darslarda qatnashish, uy vazifalarini o'z vaqtida bajarish va dars davomida muhokamalarda qatnashish. Shunda keyin Facebookda guruh ochganmiz. Mana shu kurs ishtirokchilari uchun yopiq guruh. Undagi narsalar faqat shu guruh a'zolariga ko'rinadi. O'sha yerdagi muhokamalarda qatnashish ham muhim, ya'ni kursni muvaffaqiyatli tugatish shartlaridan biri hisoblanadi. Masalan, agar kuzatgan bo'lsanglar, bitta blog post qo'ydim. Davronbek Tojialiyev tomonidan yozilgan, Qozog'istonda yuz bergan mudhish voqea haqida o'zini bildirgan fikrlari va unga nimalar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni mavzuga aloqador qanaqadir savolinglar bo'lsa, savol tashlashinglar mumkin alohida post qilib, yoki birorta o'zinglar yoqtirgan qaysidir blog postni o'qigan bo'lsanglar, shu narsani o'qidim, mana bu joyiga nima deb fikr bildirasizlar deb, ya'ni o'zaro savol javob, bahs, muzokara, munozara uyg'otadigan mavzularni bir-biringlar bilan bo'lishib borsanglar va mana shu qo'yilgan postlarga javoblar bilan qatnashib borsanglar, shu narsa albatta hisobga olinadi baholashda. Keyin chat belgilari bor. Mana bu yerda o'sha saytimizga qo'yilgan, tanishib chiqqan bo'lsanglar kerak. Gapim bor degan. Hammaga ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Azizbekka eshitilmay qolyapti deb yozibdi Azizbek, balki internetda muammo bo'lishi ham mumkin. Chat belgilarini sanab o'tsa, gapim bor degan ma'noda, ya'ni gapirmoqchi bo'lsangiz, mana bu belgini ishlatasiz. Hozir tashlayman chatga. Gapim bor, ya'ni gapirmoqchi bo'lsangiz, shu belgini tashlasangiz, tushunamanki, siz gapirmoqchisiz. Savolim bor demoqchi bo'lsangiz, so'roq belgisini ishlatamiz. Ya'ni to'liq gapni yozishingiz shart emas. Tushunarli, roziman yoki tushundim degan ma'nodagi belgi plus belgisi. Telefonda bu belgilar yo'qmi? Davomi bor, ya'ni bir matn, bir gap yozdingiz, uni jo'natdingiz va davomini yana yozyapsiz pastda. Shunday holatda davomi bor degan belgi bu 3 nuqta.
gapimni tugatdim deganda oxiriga yulduzcha belgi qo'ysak, demak fikringizni yozib tugatgan bo'lasiz. Telefonda gapim bor degan belgidan boshqa hammasi bo'lsa kerak. Keyin bu yerda hozir biz yordamchilarimiz bor, ya'ni bu kursni o'tgan yili 2 yil oldin o'tganimizda qatnashgan, muvaffaqiyatli bitirgan ikkita ishtirokchi ham bu kursda qatnashyapti. Bular Baxtiyor va Feruza. Bular dars davomida menga yordam beradi. Ya'ni qanaqadir texnik savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol Baxtiyor yoki Feruza yozib javob berishi mumkin, yoki men gapirayotgan paytim qaysidir savolinglarni e'tiborsiz qoldirsam, ular javob berishlari mumkin. Video yo'q, Nodirbek, faqat audio bo'lyapti hozir. Demak, gapim bor belgisi telefonda ham bor ekan, Shuhrat yozibdi. Darsni o'tish formati qanaqa bo'ladi? Oldindan sizlarga shu haftani darsni materialini beryapmiz. Bu degani sizlar tayyor bo'lib kelib, bahs muzokarada faol qatnashishinglar kerak. Faqat instruktor gapirmaydi. Yoki sizlar o'qigan narsani faqat qaytarib gapirib bermayman. Savollar berishim mumkin sizlarga. O'sha o'qilgan mavzular bo'yicha qanaqadir misollarni gaplashamiz. Ya'ni o'zi ko'proq bir-birimiz bilan gaplashib o'rgansak, ko'proq ishtirokchilar ishtirok etsa muhokamada ham qiziqroq bo'ladi, ham tushunish osonroq bo'ladi. Ya'ni istalgan paytda savolim bor yoki gapim bor deb bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Sizlarga mikrofonni beraman, gapirib o'z fikrlaringni bildirishinglar mumkin yoki fikrimni tugatganimdan keyin ruxsat yoki o'zim o'rtaga savollar tashlashim mumkin. Hammasi tushunarlimi? Kurs bo'yicha savollar bormi kimdadir? Yozganingiz ko'rinmayapti deb yozibdi Doniyor. Telefondan yoki kompyuterdan kirayotgan bo'lsangiz, o'sha go to meeting ilovasini tagida chat degan bir alohida bo'lim bor. Mana shu yerda ko'rinadi yozilgan narsalar. Mobil versiyada ham bo'lishi kerak. Telefonda qayerda? Telefondan kirayotganlar ko'rsatib yozib yuboringlar. Men kompyuterdan kirayotganim uchun boshqacha bo'lishi mumkin. Chat bo'limi qayerda? O'shani bossangiz yozilgan matnlar ko'rinishi kerak. Telefonda yuqori qismda turibdi deb yozibdi Rahimjon. Hozir dars bo'layotir. Dars paytida boshqalar mikrofonini o'chirib qo'ysa, xalaqit bermaydi. Men ham o'chirib qo'yishim mumkin, lekin yangi kirgan odamlar mikrofoni yonib qolyapti avtomatik. Savol bormi, Azizbek, marhamat. Doniyor, men yozmayapman deyarli, chat belgilarini ko'rsatish paytidagina yozdim. Hozir faqat gapiryapman. Sahar maktabi dars saytida forum bor edi. Ilgari ishlatganmiz, lekin mana shu forumdagi savol-javoblarni, muhokamani biz Facebook guruhida qilmoqchimiz bu yili. Chunki hamma Facebook'ta bor. Saytga kirib forum ochishdan ko'ra Facebook guruhida to'g'ridan-to'g'ri o'sha postlarni yozib, savollarni yozib ishlagan qulayroq deb o'yladik. Chunki forumlarni davri o'tdi to'g'risi. Facebook, ijtimoiy tarmoqlar hozir forumlarni ancha eskirtirib qo'ydi. Facebook guruhda tanishib olgandik. Ya'ni hamma o'zini tanishtirsin deb post qo'ygandim. Agar kimdir hali yozmagan bo'lsa, iltimos o'sha yerga o'zinglarni tanishtirishinglar mumkin hali ham. Shuning uchun bu darsda hozir 30 dan ortiq ishtirokchi qatnashyapti. Bir-birimiz bilan tanishib chiqib vaqtni ketkazmaylikda darsni boshlaymiz. Tushunarlimi?
O'zimni tanishtirdim boshida. Mening ismim Behzod Mamadiyev. Kasbim jurnalist. Jurnalistika sohasida O'zbekistonda o'qiganman, ishlaganman. Amerikada ham shu sohada magistraturada o'qidim. Shu sohada ishlab kelyapman. Bloger bo'lib faoliyat olib borganman. O'zimni muntazam aktiv bloger deb hisoblamasam ham bu sohada ishlab ancha shu platformalar bilan yaxshi tanishman. Umid qilamanki, shu o'rganganlarimiz tajribamiz asosida bu kurs hammaga ma'qul bo'ladi. Audioda muammo bo'layotganlar internet tezligidan bo'lishi mumkin. Agar umuman ishlamay qolsa, o'sha dasturdan chiqib qayta kirishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Baxtiyor, Feruza, agar shunaqa savollar tushsa, texnik savollar, ya'ni audio ishlamay qoldi, bevosita chat orqali ularga iltimos bog'laninglar, chunki men darsni bo'lsam hamma uchun vaqtimiz ketib qolishi mumkin. Birinchi darsimiz bu kirish darsi desak ham bo'ladi. Ijtimoiy yetakchilik, faollik va tahliliy fikrlash tushunchalari. Nima uchun bular muhim? Chunki ijtimoiy faol bo'lishni istovchi, ijtimoiy mavzularda blog yuritishni xohlovchi insonlar uchun ijtimoiy yetakchilik va kuchli tahliliy fikrlash, tanqidiy fikrlash malakasiga ega bo'lish bu juda muhim. Shuning uchun bu birinchi darsimizni shu mavzuda qildik. Matn o'quv materiali bilan hamma tanishib chiqdimi yoki hali o'qimaganlar ham bormi oramizda? Hamma tanishib chiqdi demak. Plyus belgilarini ko'ryapman. Juda yaxshi. Bo'lmasam savol tashlayman hammaga. Navbat bilan gapiramiz. Nargiza o'qimapti demak. Keyingi darslarda oldindan o'qib kelsangiz o'quv materialini muhokamalarda ishtirok etishingiz osonroq bo'ladi. Hammaga savol: ijtimoiy faollik nima? Ijtimoiy faollik deganda nimani tushunamiz? Qo'l ko'tarib navbat bilan ruxsat beraman gapirishga. Qo'l ko'tarsanglar mikrofonda gapiramiz yoki mikrofonda imkoni bo'lmaganlar yozishlari ham mumkin. Ijtimoiy faollik nima? Bu nimani anglatadi? Uy vazifasini hali bajarib ulgurmaganlar imkoniyat beramiz, darsdan keyin ham topshirib qo'yishlar mumkin. Azizbek, undov belgisi ishlatibsiz. Bu belgini odatda instruktor ishlatadi. Diqqat degan mazmunda savolingiz bo'lsa, gapim bor demoqchi bo'lsangiz, tepaga qaratilgan belgi bor. Shuni ishlatish kerak. Savol shundan iborat: ijtimoiy faollik deganda nimani tushunasiz? Azbek demak qo'lni ko'tarmoqchi edi ekan. Mikrofoningiz bo'lsa gapirishingiz mumkin Azbek. Mikrofoningizni yoqdim. Agar mikrofoningiz ishlamasa, matn qilib yozishingiz ham mumkin. Azbekdan ovoz kelmadi. Doniyor gapirmoqchi shekilli. Doniyor, lekin qo'l ko'targaningizni ko'rmadim. Hozir belgilar bo'yicha tartib bilan boryapman. Shuhrat, siz gapirasizmi? Marhamat, hozir mikrofoningizni yoqmoqchi edim. Sizda mikrofon yo'q shekilli. Matn qilib yozishingiz mumkin. Jahongir, sizga navbat, marhamat. Yes.
Eshitilyaptimi? Eshitilyapti. İctimai faollik bu o'sha o'z manfaatlarini o'ylab emas, balki o'sha jamiyat manfaatlarini o'ylab, o'sha insonlarni ma'lum bir o'sha jamiyatga, jamiyatni o'sha muammosiga foydali bo'lgan muammoga yo'naltirib, o'sha muammoni yechishga foydali, o'sha muammoni yechsa o'sha foydali bo'ladigan narsaga yo'naltirib, o'sha o'z atrofidagi kishilarni o'sha muammoni hal etish. Bu ijtimoiy faollik deyiladi. Men tushunganlarim shu hozircha. Rahmat Jahongir, yaxshi fikr. Boshqalarni ham eshitaylik. Rahimjon, sizga navbat, marhamat. Assalomu alaykum, eshitilyaptimi? Va alaykum assalom, eshityapmiz. Ijtimoiy faollik deganda jamiyatdagi qandaydir voqea hodisaga, o'z manfaatlaridan o'sha oldingi do'stimiz aytib o'tganlarda o'z manfaatlaridan kelib chiqib emas, boshqa xalqning o'sha atrof muhitdagi odamlarning manfaatlaridan kelib chiqib qandaydir o'z fikrini bildirish, shunga yechim topish yoki shunga o'xshagan ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan qandaydir voqea hodisaga o'z fikrini bildirish deb o'ylaymanda. Rahmat, yaxshi, fikrlaringiz yaxshi. Keyingi qo'lini ko'targan, demak, Muxlisa Orifjonova, marhamat, sizga navbat beramiz. Offline bo'lib qoldi negadir Muxlisa hozir bizda. Assalomu alaykum. Va alaykum salom, eshityapmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, eshityapmiz, gapirib Ovozim turing. eshitilyaptimi? Avvalambor ijtimoiy faollik deganda bu jamiyatda yordamga ijtimoiy faollik deganda avvalo jamiyatda yordamga muhtoj insonlarni o'sha qandaydir ko'mak berish maqsadida ularga tashabbuslar bilan chiqish, loyihalar bilan chiqish hamda mana shu loyihalarni, tashabbuslarni amalga oshirayotganda xolis yordam berish, ya'ni o'zini shaxsiy manfaatini boshqalarni manfaatdan ustun qo'ymaslik deb bilaman va blogerlik sohasida aynan mana shu ijtimoiy faollik juda katta o'rin tutadi. Chunki ko'p blogerlarni kuzatganimda ularni aynan insonlarni, xalqni qiynayotgan savollarga javob top Yaxshi, fikrlaringiz juda yam yaxshi, lekin oxirida uzilib qolgandek bo'ldi. Muxlisa, siz gapirdingiz hozir. Bizda negadir siz onlayn ko'rsatmadi. Nargiza, keyingi ishtirokchimiz, hozir mikrofonni yoqaman. Marhamat, Nargiza. Mikrofonni o'ziz yoqishingiz kerak, o'ziz o'chirib qo'ygan ekansiz. Hozircha ovozingiz eshitilmayapti, Nargiza, gapirayotgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum salom, gapiring. İctimai faollik demek asosan ikki so'zdan, ya'ni ijtimoiy va faollik so'zlaridan, sotsial va aktivnost so'zlaridan kelib chiqqan holda yuqorida aytib o'tganlarni fikriga qo'shilib aytmoqchimanki, ijtimoiy faollik ya'ni sotsial so'zini bilamiz faqatgina o'zimiz, ya'ni odamlarga bog'liq. Ya'ni bizani blogerlarni qiladigan ishi odamlar bilan birgalikda ularni qiynayotgan qanaqadir muammolar yoki ularni hayotidagi bo'layotgan o'zgarishlarda har doim xabardor bo'lib turish va ularni o'zlariga qaytarib bergan holda boshqalarni ham aynan mana shu narsalar haqida ogohlantirish. Manimcha, shu ijtimoiy faollikda boshqalarni hayoti bilan yaqindan tanish bo'lish. Har doim Tushunarli. Demak, uzluksiz tanish ko'pchilikka bo'lish foydali aloqador ishlanadi. ishlar ustida ishlash demoqchisiz. Yaxshi, rahmat. Shunaqa uzluksiz, ya'ni Gapiring.
Fikriniz tugadi. Rahmat. Shoirxon yozibdi, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan muammolarga jamoatchilik diqqatini jalb etish, bu muammolarni hal etishda faollik ko'rsatish. To'g'ri, bu ham yaxshi fikr. Doniyor qo'l ko'tara olmadim debdi. Doniyor, marhamat, sizga navbat beraylik. Hozir. Marhamat. Alo. Eshityapmiz, gapirishingiz mumkin. Alo, assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom. Ijtimoiy faollik deganda men odatda masalan, jamiyatda yuzaga kelayotgan muammolarni tushunaman, masalan. U biron bir kishi aynan yordamga muhtoj bo'lishi mumkin shart emas. Ya'ni kim o'sha jamiyatning qaysidir qismida bo'layotgan muammolar, odamlar qiynayotgan muammolarga o'zini fikrini bildirish, o'sha muammoni topish yo'lini qidirish. Ayni muammoni topish shart emas, unga yo'l qidirish, yo'l ko'rsatish, ya'ni o'sha odamlarni boshqara olish kerakda. Masalan, chet el bizda ko'pincha uncha shakllanmagan, lekin chet el kinolarini ko'pincha ko'rganimizda o'zlarini volontyorlik, ya'ni chin ko'ngildan biron bir haq evaziga emas, ayni ko'ngildan yordam berish holatlari ko'p uchraydida. Ular bolalari yoshlikdan shunday xususda tarbiyalanadi. O'shanaqa tashkilotlar tashkil etish deb tushunaman. Rahmat, yaxshi. Ismi Gul, marhamat, siz gapiring endi. Assalomu alaykum, eshitilyaptimi? Va alaykum assalom, eshityapmiz. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Mening fikrimcha ijtimoiy faollik bu aynan qisqa anaqa emas, balki keng tushuncha hisoblanadi. Aynan ijtimoiy faollik tufayli insonlar jamiyatdagi insonlarga, xalqqa naf keltiradigan o'zining biron bir fikrlarini, ya'ni g'oya tarzida amalga oshirib, uni biron bir o'sha keng miqyosdagi amalga oshirgan o'sha loyihalar yordamida insonlarga beg'araz yordam ko'rsatish hisob deb o'ylayman. Aynan ijtimoiy faollik tufayli insonlar o'zini ochilmagan qirralarini aynan mana shu ijtimoiy faol bo'lgan holatda insonlarga ko'rsata oladi. Yuqorida ishtirokchilarimizdan biri, ya'ni Muhtisaxonov fikri aynan menga juda ham yoqdi. Ularning fikriga qo'shilaman hamda ularga yana qo'shimcha sifatida shuni aytishim mumkinki, aynan ijtimoiy faol insonlar hayotimizdagi o'sha volontyorlar singari tashabbuslari hamda o'zlarining aktiv bo'lgan pozitsiyalarida insonlarga yordam beradi hamda ularning yordamida bizlar o'sha kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishimiz mumkin va o'zimizga kerakli bo'lgan ko'makni aynan olishimiz mumkin deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat Ismigul. Hozir bu yerda yana ikkita fikr kelibdi, o'qib bersam. Ijtimoiy faol fuqaro deganda men atrofdagi insonlar va jamiyatning holatiga befarq bo'lmagan, atrofdagi insonlarga nafa tegadigan va jamiyat rivojiga yoki qandaydir muammoni yechishga bel bog'lashga o'zining hissasini qo'shadigan inson deb hisoblayman, deb yozibdi Shuhrat. Yaxshi Shuhrat. Keyin Guljahon Ahmadova ham yozgan. Ijtimoiy faollik deganda jamoaviy va tashkiliy ishlarda o'z xohishi bilan qatnashish, atrofimizda uchraydigan muammolarga jim qarab turmasdan chora izlash va uni bartaraf etishga harakat qilish. Rahmat, chunki vaqtimiz kam bo'lgani uchun boshqalarga hozir so'z bermasak-da davom etsak, chunki odam ko'p bo'lgani uchun vaqtimiz ketib qolyapti. Faridjonning ham fikrini o'qib beraman. Ijtimoiy faollik deganda eng avvalo o'z hayot faoliyatini avvalambor jamiyat manfaatlari bilan chambarchas bog'lash demakdir. Barcha harakatlar avvalo boshqa insonlar hayotini yengillashtirish va ularga ma'lum sohalarda yordam berish demakdir. Ko'ngilli sifatida ish olib borish va jamiyat rivoji uchun o'z hissasini qo'shishadi, ya'ni shunday insonlar hissasini qo'shishadi, deyapti. Bodirbek yozibdi, ijtimoiy faollik bu jamiyatdagi muammolarni olib chiqib, aynan hal etish bo'lmasa-da, qandaydir hal etishda asosiy shaxslar qatorida bo'lish, iloji bo'lsa hal etishda bel bog'lash. Hamma fikrlar uchun rahmat, bir-birini to'ldiradi. Umuman xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ijtimoiy faollik bu
Muammo bo'lishi ham shart emas. Umuman ko'pchilikka manfaatli bo'lgan mavzuda. Masalan, mahallada qanaqadir 5-6 ta bolani to'plab futbol o'rgatish mumkin. Kimdir futbolga qiziqsa, chunki bekorchi bo'lib internetda har xil narsalarni qilib o'tirgandan ko'ra sport bilan shug'ullangan yaxshi, to'g'rimi? Bu ijtimoiy jihatdan ham va ma'naviy foydasi ham bor, chunki sport bilan shug'ullangan, vaqtini bekorchi o'tkazmagan inson albatta bir yaxshi inson bo'lib shakllanish ehtimoli yuqoriroq bekorchi odamga qaraganda. Umuman ko'pchilikka foydali, ijtimoiy jihatdan ahamiyatga ega bo'lgan ishlarda, mavzularda qatnashish, o'zini ko'rsatish, yetakchilik xislatlarini namoyish etish, bularning barchasi ijtimoiy faollikni anglatadi. Davom etamiz. Shu yerda yana bitta savol bor. Ijtimoiy faol odamlar bizga, jamiyatga nima uchun kerak? Bu ish davlatning vazifasi emasmi degan savol ham tug'iladi-da, chunki masalan hamma fuqarolarni bepul majburiy ta'lim bilan ta'minlash yoki boquvchisi yo'q insonlar moddiy ta'minot, mehribonlik uylari, mundoq olib qarasangiz hamma masalalarni davlat o'z zimmasiga olib qo'ygandek, bizga oddiy fuqarolarga ijtimoiy faollik nima uchun kerak? Umuman bu narsa davlatning vazifasi emasmi? Kim gapiradi shu savolga? Javob beradi Azizbek Abdulhakimov. Sizga navbat beraylik, bundan oldin gapira olmadingiz hozir. Marhamat Azizbek, gapiring. Yozing, mikrofon ishlamayotgan bo'lsa yozing, undan oldin demak navbatni Sirojiddinga beramiz. Azizbek, siz yozing. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, marhamat. Ovozim eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Juda ham xursandman bu treningda qatnashishdan. Hozir aytib o'tdingiz, bu nima uchun kerak, davlat qilib berish kerak emasmi degan savol bo'ldi. Juda ham qiziq, yaxshi savol bo'ldi. Hozir ko'pchiligimizda mana shunaqa narsa bor-da, kimdir qilib berish kerak degan narsa. Buni bu tashkilot qilib berish kerak, bu narsani bu qilib berish kerak. Hamma muammoni kimdir yechib berish kerak degan narsa juda ham ko'p tarqalgan hozir shu jamiyatimizda. Agar shuni, agar inson mana shu narsani o'zim qilishim kerak, shu joyda o'zim yashayman, shu uy, shu mahalla meniki deb harakat qiladigan bo'lsa, toma-toma ko'l bo'lar deydi. Davlat ham bu joyga qachon keladi, qachon bu muammoni hal qilib beradi, bu ko'p vaqt oladi. Shuning uchun agar o'zimizda shu jamiyat, sotsium aktiv bo'ladigan bo'lsa, kichkina muammolarni o'zimiz tezda bartaraf etishimiz mumkin. Mana shunaqa deb o'ylayman. Hozir ko'pchilik kimdir hal qilib berish kerak, kimdir qiladi degan g'oya bilan yashayapti. Yaxshi, yaxshi fikr aytdingiz, rahmat. Faridjon, marhamat, sizga navbat beraylik. Faridjon, sizni eshitmayapmiz. Mikrofon ishlamayotganlar yozishinglar mumkin. Agar kompyuterdan kirayotgan bo'lsangiz, ba'zan mikrofon o'sha sozlama orqali tekshirib ko'rish kerak bo'ladi oldindan. Mikrofon ishlayaptimi, yo'qmi? Agar Skype yoki boshqa ilovalar uchun mikrofoningiz to'g'ri ishlayotgan bo'lsa, odatda bu GoToMeeting dasturida ham ishlashi kerak. Ishlamayotgan bo'lsa, demak, matn qilib yozing. Nodirbek, siz gapiring bo'lmasam endi. Nodirbek ham aloqada emas.
Barno Narzullayeva yozibdi. Ijtimoiy faollik bu atrofdagi insonlarning muammolarini o'rganib, hal etishda tashabbus ko'rsatib, ularga ma'naviy ko'mak berish har bir insonni qandaydir muammo qiynaydi. Bu tabiiy hol. O'shalarga befarq bo'lmasdan ularni muammolarini o'rganib, ijobiy hal qilishda yordam berish. Yaxshi. Bu ijtimoiy faollikka ta'rif beribsiz. Hozirgi savolimiz, nima uchun bizga kerak ijtimoiy faollik? Davlatning vazifasi emasmi bu muammolarni hal qilish? Shu xalq uchun yordam beradigan dasturlar ustida ishlash degan savol bo'ldi. Hamma matnlarni o'qiyapti. Masalan, Azizbek, Anvar Gafurov yozdi. Javoblarini o'qimasam bo'ladi menimcha vaqtimizni ketkazib. Gapirmoqchi bo'lganlarga lekin mikrofon beraman. Muxlislar gapirmoqchi yana. Gapirmaganlar faolroq bo'linglar. Faqat gapirganlarga imkoniyat bermaylik. Muxlisa marhamat. Gapirsam bo'ladimi? Bo'ladi, gapiring. Ijtimoiy faollik nima uchun kerak? Davlat ham ko'p hollarda o'sha fuqarolarni har tomonlama ta'minlay oladi degan savol berdingiz, adashmasam. Agar ijtimoiy faollik bu o'sha jamiyatdagi insonlarni turmush tarzini, farovonligini yanada yuksaltirish uchun, jamiyatni rivojlantirish uchun kerak deb o'ylayman. Chunki davlat o'zi har bir fuqaroni ehtiyojini qondira olganda, aytaylik, masalan, mamlakatimizda bir qancha nodavlat nojara tashkilotlari ham faoliyat yuritadi-ku, ko'ngillilik asosida bo'lishi mumkin yoki boshqa bu kabi tashkilotlar menimcha kerak davlat uchun, chunki davlat ko'p holatlarda aynan fuqarolarni hammasini ham barcha huquq va imkoniyatlarni nazariy jihatdan qondirishi mumkin. Lekin baribir jamiyatda ijtimoiy faol insonlardan tarkib topgan nodavlat notijorat tashkilotlari kerak, aynan volontyorlar kerak, ko'ngilli insonlar kerak. Bu fuqarolarni farovonligini yanada yuksaltiradi deb o'ylayman. Yana fikrlarim bor. Shuning uchun aytdingizki, gapirmaganlar ham gapirish kerak. Yozma, hozir yozayotganim, yozma jo'natib yuborishga harakat qilaman. Yaxshi, rahmat Muxlisa, juda yaxshi fikrlarni aytdingiz. Haqiqatdan ham nega ijtimoiy faollik kerak? Chunki fuqarolik jamiyati degan tushuncha bor, hammamiz bilamiz. Bizda ham juda ko'p tilga olinadi, kuchli davlatchilikdan kuchli fuqarolik jamiyati sari o'tishimiz kerak deyishadi. Rivojlangan davlatlarda, demokratik davlatlarda fuqarolik jamiyati umuman davlatchilikning, jamiyatning eng muhim bog'ini hisoblanadi. Nega? Chunki davlatning majburiyati bo'lishi mumkin, lekin aynan jamoatchilik nazorati degan narsa ham bor. Ya'ni davlat balki o'sha vazifasini yaxshi uddalay olmayotgandir. Davlatning qaysi idoralari majburiyat asosida ishlayotgani uchun, balki u yerga haqiqiy liderlar, haqiqiy ijtimoiy faol insonlar o'rnashib ishlamayotgan bo'lishi mumkin. Aynan biz mana shu oddiy fuqarolar shu faollik orqali qaysidir muammolarni ko'tarib chiqib, davlatning ham e'tiborini tortamiz va boshqa oddiy fuqarolarni ham e'tiborini tortamiz. Mana shunda o'sha davlatga bir yordam vazifasini bajaradi-da bu ijtimoiy faollik va fuqarolik jamiyati. Shuning uchun Muxlisa aytganidek, nodavlat tashkilotlar, notijorat tashkilotlar, ko'ngillilar juda ham muhim. Nodavlat tashkilotlar pulni grant asosida davlatdan olishi mumkin yoki boshqa joydan yoki shunchaki o'zlari ko'ngilli sifatida hech qanday haq olmasdan ishlashlari mumkin. Bular juda ham muhim jamiyat rivojlanishi uchun. Shuning uchun ijtimoiy faollik muhim. Mana Shoirxon yozibdi, savob uchun ham kerak bu narsa, ya'ni majburiyat asosida emas, qanaqadir bu haqda haqiqatan ham bu ham bir to'g'ri, ya'ni inson o'zini qachon masalan moddiy, faqat moddiy manfaat uchun yashamaydi-ku bu dunyoda, to'g'rimi? Masalan, moddiy manfaat, moddiy tomondan ahvoli yaxshi, ustida boshpanasi bor odam keyin nima haqida o'ylashni boshlaydi? Ruhiy qoniqish, ma'naviy bir qoniqish yo'llarini qidira boshlaydi. Mana shu ijtimoiy faollik, jamoat ishlarida faol qatnashish, qanaqadir ko'pchilikka yordam berish hissi aynan mana shu ma'naviy qoniqish hissini beradigan ishlar hisoblanadi. Shuning uchun ham insonlar bu narsani
ya'ni har doim qilib kelishgan. Bu matnda ham yozgandik, qachon bu ma'naviy ijtimoiy faollikka ehtiyoj yoki xohish tug'iladi deb. Jamshidbek, Nodirbek, Bekzod mana fikrlarini yozishibdi, hamma o'qib borayotgan bo'lsa kerak. Demak, davom etamiz. Endi tahliliy fikrlash, tanqidiy fikrlash haqida mana o'qidinglar matnda, o'quv materialida. Ijtimoiy faollik uchun bu nega kerak? Ya'ni siz ijtimoiy faol inson bo'lsangiz, maqsadingiz qanaqadir ko'pchilik uchun qiziqarli bo'lgan, ko'pchilik uchun foydali bo'lgan bir ishda yordam berish, ya'ni shu o'zingizning hissangizni qo'shishni maqsad qilyapsiz. Bu mas'uliyat katta bo'lgan, bu jiddiy ish, ya'ni bir o'zingiz uchun nimadir ish qilsangiz, o'xshasa yaxshi, o'xshamasa faqat o'zingiz zarar ko'rasiz yoki faqat o'zingiz uni ta'sirini sezasiz. Lekin ko'pchilik ishiga aralashganda albatta mas'uliyat bilan uni to'g'ri bajarish, uni imkon qadar samaraliroq bajarish yo'llarini qidirishingiz kerak. Buning uchun istalgan masalani ko'tarib chiqqaningizda o'sha muammoni asl sabablarini to'g'ri topish kerak bo'ladi. Shuning uchun ijtimoiy tahliliy, tanqidiy fikrlash juda muhim. Tanqidiy fikrlash nima degani? Bu bitta masalani har tomonlama o'rganish, xulosa qilishga shoshmaslik, shu paytgacha mavjud bo'lgan stereotiplardan qochish. Masalan, Qozog'istonda yuz bergan mudhish fojia, hammani xabari bor. Avtobus yonib ketishi oqibatida 52 ta odam halok bo'lgan, deyarli hammasi, ya'ni avtobus to'la odam, haydovchi va bir ikkita odam chiqib keta olgan, lekin qolgan hech kim bundan qutula olmagan. Buni sababi nimada? Bu vaqtda hozir ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'plab odamlar yozishyapti. Mana bitta blog postni guruhga ham qo'ydik. Sabablari nima bo'lishi mumkin? O'sha avtobus Texas Motor'dan o'tmagan, texnik ko'rikdan o'tmagan 3 yil ichida. Aytishimiz mumkin, O'zbekistondagi ishsizlik. Yana bitta kimdir yozyapti. Samolyotlarning bilet narxlari juda qimmat. Shuning uchun ko'pchilik qurbi yetmaydi, shu o'nlab soat avtobusda yurishga majbur. Yana kimdir aytishi mumkin, yo'l qoidalariga rioya qilinmaydi va hokazo. Bularning hammasi sabablari. Lekin siz ijtimoiy faol fuqaro sifatida, bloger sifatida bu masalani bir blog post sifatida taqdim etmoqchi bo'lsangiz, mana shu sabablarning hammasini o'rganishingiz kerak imkon qadar. Siz jurnalist emassiz, siz qanaqadir jurnalistik surishtiruv olib bormayapsiz, lekin siz o'sha hammaga bir so'zi o'ta oladigan, hammani e'tiborini torta oladigan, ijtimoiy bir voqea yasay oladigan blog post yozmoqchi bo'lsangiz, bularning hammasini ko'rib chiqishingiz kerak. Ya'ni hozir men tilga olgan sabablar bular asl muammoning simptomlari, ya'ni belgilari bo'lishi mumkin. Asl muammolarning o'zi bo'lmasligi mumkin. Masalan, bu yerda propiska masalasi tilga olindi. O'zbekistonda propiska, Toshkentda masalan propiska muammosi bor. Ko'pchilik Toshkentga kelib ishlay olmaydi yoki yasha olmaydi, shuning uchun migratsiya, chet elga chiqib ketyapti va hokazo. Ya'ni mana shularning hammasini tahlil qilib qanaqadir xulosaga kelishingiz mumkin. Mana shuning uchun ham tahliliy, tanqidiy fikrlash to'g'ri. O'sha kim o'qidi o'sha blog postni guruhga qo'ygani, masalan Davronbek Tojialiyev shunaqa uslubda yozgan, birinchi muammolarni o'sha propiska orqali o'zi yuzlashgan muammolarni sanab-sanab ketyapti-da, xulosa chiqarishni o'quvchining ixtiyorida qoldiryapti. Ya'ni oxirida hamma sabablar ham unga sabablarga misollarni o'qiganingizdan keyin sizda o'zi o'sha muallif xohlagan xulosaga o'zingiz borasiz. Ya'ni xulosaning o'zini bloger o'zi aslida bunday qilish kerak edi, mana bu xato deb aytmayapti-da, aytmaslik orqali sizda xulosaga olib boryapti. Yaxshi uslub bo'lgan.
mana Xushnudbekning maqolasini o'qidim deb yozibdi Nodirbek. Men afsuski hali o'qib ulgurmadim. Xushnudbek Xudoyberdiyev yaxshi bloger, huquqshunos, uni ham kuzatib borishni tavsiya qilgan bo'lardim. Nodirbek yana yozibdi, prezidentimizning bir gaplari bor, tanqidning tagi natija, bu albatta haqiqat. To'g'ri, oxirgi paytlarda tanqidiy fikrlashga prezident Mirziyoyevning o'zi ham juda ko'p undayapti. Bu haqiqatdan ham kerakli narsa. Shu paytgacha bu masalada afsuski, ya'ni tanqidiy tahliliy fikrlash bo'lmagan joyda albatta muammolar hal bo'lmaydi. Bu shuning uchun ham bu narsa kerak. Mana shu Xushnud yozgan maqolani kimdir o'sha guruhimizga qo'ysa, balki Nodirbek o'zingiz qo'yarsiz. O'shanda shu yerda yana boshqalarning fikrlari bilan muhokama qilamiz. Ya'ni shunaqa o'zingiz yoqtirgan narsalarni o'qisangiz, albatta boshqalar bilan baham ko'ring, birgalikda o'sha guruhda fikr almashamiz. Savollar, fikrlar bo'lsa kimdadir, marhamat yozishinglar mumkin yoki gapirishinglar ham mumkin. Endi onlayn hikoya navislik nima, blogerlik nima degan savolni ham o'sha birinchi darsimiz bo'lgani uchun yoritib ketaylik. Umuman hamma juda yaxshi bilsa kerak, blogerlikni hozir hamma tushunadi. Sodda qilib, qisqa qilib aytganda, blogerlik bu o'sha internet orqali o'z fikrlaringizni boshqalar bilan baham ko'rish. Buning qanaqadir ta'rifi ilgari torroq doirada edi, lekin bu ta'rif borgan sari o'zgarib boryapti deb o'ylayman. Ya'ni qanaqadir platformada o'zining sahifasiga ega bo'lgan, o'sha yerda o'zining kundaliklarini, kuzatishlarini yozib boradigan va uni boshqalar o'qishi uchun o'sha barchaga ochiq platformalar orqali taqdim etadigan inson bloger deyiladi. Lekin hozir shunaqa bo'lyaptiki, an'anaviy blog platformalari bor. Masalan, wordpress.com, wordpress.com yoki blogger.com, yangi medium.com degani chiqqan bu platformalar ham afsuski o'z afzalliklarini, o'z ustunliklarini boy berib boryapti ijtimoiy tarmoqlarga. Ya'ni mana shu vazifalarni hozir Facebookning o'zida qilish mumkin. Bunaqa platformalarda sayt, sahifa ochmasdan turib Facebookning o'zida bir ikki abzats fikringizni yozasiz har kuni, ijtimoiy ahamiyatga ega bir jiddiy fikr bo'lgani uchun o'quvchilaringiz ko'payib boraveradi. Mana shuning o'zi ham aslida blogerlik. Yoki Instagram, masalan, Nargiza yozyapti. Instagram, Twitter, bularni ham mikrobloglar yoki fotobloglar, videobloglar deb atashimiz mumkin. Bularning hammasi albatta blogerlikning bir ko'rinishlari. Ijtimoiy tarmoqlarning o'zidagina bo'lib ham siz bloger bo'lishingiz mumkin. Yoki YouTube'da mana Aziz yozyapti, videobloger bo'lishingiz mumkin. Bularning hammasi shu onlayn hikoyanavislik yoki blogerlikning turlari hisoblanadi. Savol tashlaylik, shu yerda gapirmaymiz, yozamiz. Mashhur blogerlardan kimlarni bilasiz O'zbekistonda yoki o'zbek tilida faoliyat yuritadigan? Shularni shu yozaylik marhamat. Shu vaqtda ham bilamiz. Xushnudbek, to'liq ism familiyalari bilan yozsak hammaga tushunarli bo'ladi. Sanjar Said mana muxlisa yozdi. Nargizga Umid Gafurov, bu ham bir yaxshi, ya'ni Umid Gafurov masalan o'ziga xos uslubda bir kinoya, yumor bilan muammolarni ko'tarib chiqishga o'rgangan bir o'ziga xos bloger. Musannif Adham, Nurbek Alimov, bular aynan Facebook orqali ko'proq o'sha o'z fikrlarini yozib boradigan Facebook blogerlari deb atasak ham bo'ladi. Mashhur, ajoyib bir bahsli, kerak bo'lsa bahsli fikrlari bilan tanilgan blogerlar. Davronbek Tojialiyev masalan ancha yaxshi bir ham jurnalist, ham bloger. Xushnud Xudoyberdiyev huquqshunos, yaxshi bloger u ham. Xushnudbekning alohida sayti ham bor, Facebookga ham ko'p narsalar yozib turadi. Muhrim Azam Xo'jayev, mana Sher Muhammad yozyapti, yaxshi jurnalist, oxirgi paytlarda juda ham bir samarali bloger bo'lib ishlayapti demayman, lekin juda yaxshi bloger bo'lgan o'z vaqtida. Sher Muhammadning o'zini ham alohida aytib o'tgan bo'lardim, agar shu biz bilgan Sher Muhammad bo'lsa, bu Qirg'izistonlik taniqli o'zbek blogeri deb aytsak bo'ladi. Ijtimoiy siyosiy mavzularda juda yaxshi maqolalar, blog postlar yozib turadi. Shermuhammad.net adashmasam bu insonning blog manzili, sayti.
Troll.uz. Mana Troll.uz, yana Uzbek MDK adashmasam, shunaqa bir sahifa bor yana Facebookda. Xullas, qanaqadir bular yangicha uslubda yoki bir anonim nomlar bilan jamiyatdagi muammolarni rasmlar orqali, videolar orqali, qisqa bir prikol, bir gaplarni yozish orqali ham ijtimoiy faol bo'layotgan sahifalar, blogerlar bor. Bu ham bir yo'nalish, bu ham oxirgi yillarda ancha kuchaygan bir blogerlik turi deb atasak bo'ladi. Bularni ham blogerlar deb atasak bo'ladi. Mana Nargiza shulardan ayrimlarini sanab o'tdi. Shahlo Azamatova meni yozibdi, lekin men o'zimni faol bloger deb hisoblamagan bo'lardim. Jahongir Shaturayev, bu insonni men shaxsan tanimaskanman, balki ma'lumot bersangiz tanib olamiz. Xayrulla Hamidov, diniy ma'rifiy mavzulardagi turkum materiallari bilan tanilgan inson, ayni paytda ham Facebookda faol, futbol haqida, sport haqida va boshqa fikrlari bilan bo'lishib boradi. Jasur Hamroyev, adashmasam bu yigit show business yo'nalishida video bloglar, materiallar qo'yib boradi. Adhamata Janov, yana bir ijtimoiy faol bloger deyishimiz mumkin, ko'proq diniy ma'rifiy mavzularda yozadi. Umuman blogerlarimiz ko'p ekan, mana shularni qanaqadir bir joyga yig'sak, balki shu guruhdami bir manzillarini, sahifalarini o'zimiz kuzatib borishimiz uchun yoki ayrim blog postlarini o'zaro ko'rib borishimiz uchun qiziq bo'lardi. Rufat Saidazimov, Dilrabo Tursunova, bular bizni sobiq kursimiz qatnashchilari. Ularning ham bloglari bor. Albatta, o'zingizlarni bloglaringni, sahifalaringni shu guruhimizga qo'yinglar, boshqalar ham ko'rsin. Yaxshi, mancha blogerlarimiz ko'paygan. Sizlarning ham har biringiz mana shunday faol, ko'pchilikning e'tiboriga tushadigan blogerlar bo'lib yetishasizlar va hozirgi faoliyatingizni davom ettirasizlar degan umiddamiz. Mana Baxtiyor Gaziyev, Xurshida Mahmudova, ular ham bizning shu sobiq kursimiz qatnashchilari va faol blogerlar. Baxtiyor mana oramizda o'tiribdi. O'zingizni saytingizda ham reklama qilib ketishingiz mumkin. Reklama emas, albatta foydali manba bo'lgani uchun. Dima Qayum degan yigit bor. Facebookda kim taniydi? Ko'pchilikka taniqli ekan, haqiqatan ham Facebookning bir yulduzlaridan biri deb atasak bo'ladi. Farg'onalik bir usta yigit, oddiy yigit, doim shu qanaqadir ijtimoiy yordam loyihalarini ko'tarib yuradi. Qiziq bir fikrlarini yozib turadi. Ya'ni bu an'anaviy bloger ta'rifiga mos tushmasa ham ijtimoiy faol va Facebook orqali o'zining o'sha fikrlarini, loyihalarini ommaga havola etib, shu orqali jamiyatda o'sha mavzularga, o'sha muammolarga e'tiborni oshirayotgan kechgacha Rahimjon aytganidek, haqiqatdan ham mana shunday insonlar ham bloger va ijtimoiy faol insonlar deb atashimiz mumkin. BBC Ozodliklar ham yozgan bu haqida. Xullas, juda ko'p yaxshi ishlarni qilib yuribdi. Demak, Qayumni ham demak bloger deb atashimiz mumkin. Davletov ham yaxshi bloger deb yozyapti. Jamshiddek yaxshi. Sher Muhammad ko'proq Twitterda faol ekan, Facebook. Twitterda ko'proq shu qanaqadir faol va jiddiy odamlar kiradigandek nazarimda. Odnoklassnikidan boshlansa ijtimoiy tarmoq eng past darajada, keyingi bosqich Facebook, undan keyin Twitter balki. Twitter lekin unaqa juda ham ommalashgan emas, ya'ni ko'pchilik Twitterdan faol foydalanmaydi. Savollar bormi mavzu bo'yicha yoki umuman shu bugungi darsimiz bo'yicha?
Doniyor, marhamat. Taklifingiz bo'lsa, yozishingiz yoki gapirishingiz mumkin. Hozir mikrofoningiz yoqilmadi. Marhamat, gapiring. Menda bitta taklif bor edi, shu bizga berilayotgan vazifalarni iloji bo'lsa pochtamizga yoki Facebook tarmog'imizga jo'natishni iloji yo'qmi? Sahar sport maktabidan topishni iloji bo'lmayapti-da, ko'pchilik tushunmayapti. Sahar maktabi saytidan ko'pchilik uy vazifasini topa olmadimi? Xuddi shunday muammo bo'lyapti. Buni biz ko'rib chiqamiz, bu sahar maktabi ma'murlari bilan muammo nimada? Ya'ni siz agar kursga yozilgan bo'lsangiz, saytda ro'yxatga olingan bo'lsangiz, shu o'quv xonaga kirganingizda albatta ko'rinish kerak. Ya'ni birinchi hafta darsi o'quv materiallari bor joyda eng tagida uy vazifasi degan qator bo'lishi kerak. Buni yana bir sayt bo'yicha muammoga yo'liqayotganlar, sizlarga email boryapti, hamma mendan borayotgan o'sha elektron maktubni olyaptimi? Bevosita email orqali bog'lanishinglar mumkin menga yoki Facebook orqali yozishinglar mumkin messenjerdan. O'sha yerda ham har biringizlarni muammolaringizni alohida ko'rib chiqishimiz mumkin. Agar sayt orqali uy vazifasini topshirish imkoni bo'lmasa, o'sha elektron pochta orqali ham yuborishingiz mumkin. Bu shu oxirgi variant agar o'xshamasa. Sayt ishlamay qolayotganini ham qolayotgan bo'lsa ham, demak, email orqali jo'natish mumkin. Shuning uchun har bir emailda o'sha o'quv materialini yuboryapman pochta orqali. Uyga vazifalar qayerdaligini hozir video orqali ko'rsatishga harakat qilaman. Unda saytga kirib ko'raychi. Buni Feruza Mamirova yordam berayotgan ekan. Shu savollaringiz bo'lsa, mana yordamchilarimiz bor, ular ham yordam berishadi. Hozir bir daqiqa saytga kiray. Hozir saytga kira olmadim negadir.
Buni albatta email orqali yozsanglar hal qilamiz. Ya'ni kimdadir ko'rinmayotgan bo'lsa, mana yozishibdi o'zi qayerdan topish mumkinligini. Doniyor, siz emaildan yozing, sizni ko'ramiz. Demak, avvalo saytda ro'yxatdan o'tish kerak. Saytga ro'yxatdan o'tganingizdan keyin siz mana shu kursga emailingiz orqali ulangan bo'lishingiz kerak. Siz email manzilingizni yozib yuborsangiz, ya'ni qaysi email bilan saytda ro'yxatdan o'tgansiz, o'sha emailni tekshirib ko'ramiz. Ya'ni haqiqatdan ham siz kursga yozilganmisiz, balki yozilmagandirsiz. Ya'ni Facebook guruhiga qo'shilganingiz bilan balki saytda sizni hali kursga bog'lanmagandir. Rahimjon, screen qilib Facebook guruhiga qo'ysangiz ham bo'ladi, hamma ko'radi. Yana kimda qanaqa savollar bor bugungi dars mavzusi bo'yicha? Fikrlar, takliflar, tanqidlar? Uy vazifasini hamma bajardimi? Hozir shu uy vazifasini javobini aytamizmi? Adashmasam, test oldi sinovining bali sizlarga hozir ko'rinmasligi mumkin. Kursning oxirida ko'rinishi mumkin. Ya'ni kurs oldidan va kursdan keyin bajargan sinovlaringizni natijasini ko'rish mumkin. Adashmasam shunaqa, ya'ni sahar maktabi anig'ini aytishi mumkin. Faridjon, savolingiz bormi? Uyga vazifani topa olmaganlar hozircha shu email orqali yozib yuboringlar, chunki uy vazifasi o'quv materialining oxirida berilgan matni o'sha yerdan ko'rib yozib yuborsanglar ham bo'ladi. Ya'ni albatta uni saytdan ko'rish shart emas. Blogerlikning O'zbekistondagi qonuniy asoslari haqida so'ragandilar Nodirbek, ko'pchilikka qiziq savol. Nodirbek, yaxshi savol, agar men balki ko'rmasdan o'tkazib yuborgandirman. O'zbekistonda yaqinda o'sha oxirgi yillarda blogerlik tushunchasi ta'rifi qonunchilikka kiritilgan. Bu haqda keyingi darslarimizda ham yozib ketilgan, hozir ham aytishimiz mumkin. Umuman blogerlikka alohida huquqlar, imtiyozlar yoki taqiqlar belgilanmagan. Axborot olish huquqi, axborotni tarqatish huquqi nafaqat jurnalistlarga yoki blogerlarga, balki barcha O'zbekiston fuqarolariga berilgan birdek huquq. Ya'ni jurnalistlar qayerdandir axborot olayotgan bo'lsa, ularni qo'shimcha vakolati yoki imtiyozi borligidan emas, balki o'sha konstitutsiyada hammaga ta'minlangan axborot olish huquqidan foydalanishyapti, xolos. Ular ko'proq buni sistematik tarzda kasblari bo'lgani uchun foydalansa, blogerlar ham aslida shunaqa, faqat qanaqa cheklovlar bor. Masalan, ayirmachilik, zo'ravonlikka undovchi, behayolikka undovchi, shu jamoat orasida tartibsizlik keltirib chiqaruvchi va hokazo. Ya'ni nafaqat blogerlarga yoki jurnalistlarga, balki barchaga taqiqlangan shunaqa jinoiy faoliyat turlari bilan shug'ullanmasangiz bas, qolgan istalgan mavzuda istalgan fikringizni shu axborot orqali axborot olish, axborot tarqatish, so'z erkinligi huquqingizdan foydalangan holda bemalol yuritishingiz mumkin. Ya'ni alohida bir ro'yxatdan o'tishingiz shart emas bloger sifatida. Javob tushunarlimi hammaga? Kurs jadvali saytga qo'yilgan. Nargiza, agar saytga kirgan bo'lsangiz, o'sha 6 haftalik kurs mavzulari yozilgan o'sha bitta faylda. Azizda kurs oldi sinovi tugmasi ishlamayotgan ekan, qayta kirib
ko'rishga harakat qiling yoki boshqa brauzerlardan ham foydalanib ko'ring. Uy vazifasi o'qib beraman mabodo bajarmagan insonlar uchun. Xullas, bir inson telefon qilgan kechqurun doktorga, turmush o'rtog'imning qorni og'riyapti, demak eri telefon qilyapti, unda appendicit bo'lsa kerak, menda ham appendicit bo'lgan, alomatlari bir xil deyapti. Doktor uni tinglab aytadi, bo'lishi mumkin emas, bu oddiy qorin og'rig'i, chunki 8 yil oldin xotiningizning ko'richagini olib tashlaganman, bitta inson hech qachon 2 marta appendicit bo'lishi mumkin emas deyapti. Shunda u odam bekorlarni aytibsiz, siz noto'g'ri gapirdingiz deb telefonni qo'yib kasalxonaga olib ketadi ayolini. Nega shunaqa? Nega doktor xotinini operatsiya qilgan ekan allaqachon 8 yil oldin? Haqiqatdan ham bir bitta inson 2 marta appendicit bo'lishi mumkin emas. Nega u doktorga quloq solmasdan siz noto'g'ri aytdingiz deb kasalxonaga yo'l oldi? Shahlo Azamatova yozibdi, ikkinchi xotinimi deb. Bu javob to'g'ri. Ya'ni u inson avvalgi turmush o'rtog'idan ajrashib, yangi boshqa bir ayolga uylangan bo'lishi ham mumkin-ku, to'g'rimi? Bu oddiy bir juda yuzaki bir savol bo'lib tuyulishi mumkin. Bu qanaqa, nimani bu vazifani nega berdik? Bu shu tahliliy fikrlashga bir misol bu, oddiy bo'lsa ham. Ya'ni xulosaga kelishdan oldin har xil variantlarni ko'rish kerak. Siz o'ylagan taxmin, siz shu paytgacha tushunib kelgan narsa aslida noto'g'ri bo'lishi ham mumkin. Bunaqa bo'lsa-chi yoki bunaqa bo'lsa-chi degan har xil variantlarni ko'rib, keyin xulosa qilishimiz kerak. Shuning uchun tahliliy fikrlash, tanqidiy fikrlash juda muhim. Demak, bu holatda ikkinchi xotini bo'lishi mumkin, ya'ni boshqa insonga uylangan bo'lishi mumkin. Shu doktor javob berishda shu narsani hisobga olmagan, ya'ni so'rash kerak edi. Siz 8 yil oldin turmush qurgan edingiz, hozir ham o'sha ayolingiz bilan yashaysizmi yoki boshqaga uylanganmisiz deb so'rash mumkin edi, to'g'rimi? Doktorning xatosi shu yerda bo'lgan, shuning uchun mana shu variantni hisobga olmagan. Tushunarlimi? Yana kimda qanaqa savollar bor? Doktor bemorni aynan tanishi aytilmagan edi. 8 yil oldin shu xotiningizning ko'rishagini olib tashlaganman desa, demak, oilani yaxshi taniydigan doktor bu. Ya'ni oilani oldindan bilgani uchun shunday deb aytgan. Ko'richak deb xato yozilgan savolda, aslida ko'richak bo'ladi. To'g'ri, imloviy xato o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Keyingi darsimiz 2 hafta darsi. Mavzu va ma'lumotlar bilan ishlash hamda ular asosida ishonarli hikoya yozish yo'llari haqida bo'ladi. Buni albatta materialni saytga qo'yamiz, email orqali ham jo'nataman darsimizni havola manzili bilan birgalikda. Albatta o'qib kelinglar va uy vazifasi ham berilgan, bu safar yozish. Bir mavzuni tanlab blog post yozasizlar o'qib chiqqandan keyin va mana shu blog postni keyin blogimizga har birimiz kiritamiz. Iltimos, hamma shuni tayyorlanib kelsin shunga. Keyingi hafta, demak, yakshanba kuni bo'ladi. Bir narsa so'ramoqchi edim. Darsning vaqti qanaqa? Soat 6 da o'tishi kimlardir uchun erta yoki kech emasmi? Bizga biroz kechiktirganimiz ma'qul. Agar sizlarga noqulay bo'lmasa, 7 da yoki 8 da qilsak nima deysizlar shu masalaga? Shahlo 7 yaxshiroq deyapti. Boshqalar 8 deb yozyapti. Kim Azizbek 6 debdi. 9 menimcha ancha kech bo'lardi.
yetti qilsak bo'ladimi? Hech kimga juda kech yoki juda erta emasmi? Guljahon, sizda nima muammo? 7 da 7 siz uchun kechlik qiladim. Kimdir balki 6 da ko'pchilik ovqatlanayotgan payt bo'lishi mumkin. 7 da balki shunday bo'lishi mumkin. Ha, Guljahon O'zbekistonda emas. Biz ham O'zbekistonda emasmiz. Vaqt bizga ham biroz noqulay bo'lyapti. Hozir 7 bo'lsin deganlar ko'proq, menimcha 8 bo'lsin deganlar ham bor. Azizbek, sizda 7 da dars bo'lishi uchun nima muammo bor? Ya'ni 6 da emas, 7 da kirishingizda nima muammo bo'ladi? Kelinglar, unda 7 da qilamiz. 6 da kirayotganlar 1 soat orqaga sura oladimi? 6 bo'lsin deganlar. Menimcha Yevropadan ishtirokchilarimiz bor, Qirg'izistondan bor, Koreyadan bor, Kanadadan ekan Guljahon va men o'zim Amerikadan kiraman. Demak, hammamiz o'zbekistonlikmiz va o'zbekmiz. Mana qirg'izistonlik Shermuhammad o'zbek tilida bloger. Lekin dunyoning turli joylarida bo'lishimiz mumkin. Ya'ni hozir shunaqa bir davrki, aynan O'zbekistonda bo'lish shart emas, geografik jihatdan O'zbekiston jamiyatiga qanaqadir shu ijtimoiy muammolarga, masalalarga o'z hissangizni qo'shishingiz uchun ijtimoiy tarmoqda istalgan joydan hissa qo'shishingiz mumkin. Kelasi hafta, demak, soat 7 da o'tkazishimiz ma'qul hammaga. Bo'ldimi? Shunga kelishdikmi? O'zbekiston vaqti bilan soat 19:00 da yakshanba kuni. Rahmat hammaga. Boshqa savollar, takliflar bormi? Keyingi haftaning, demak, mavzusini aytdim. Mavzu va ma'lumotlar bilan ishlash hamda ular asosida ishonarli hikoya yozish yo'llari. Uy vazifasi ham o'quv materialida berilgan bo'ladi va saytda ham bor. Uyga vazifalarni agar sayt orqali topshirgan bo'lsangiz, men har birini tekshirib, o'sha yerda izohimni, javobimni yozib yuboraman. Email orqali yuborgan bo'lsangiz, email orqali sizlarga javob beraman. Shu tartibda ishlaymiz, lekin iloji boricha sayt orqali topshiringlar. Rahimjon, so'rovnoma o'tkazilsa, qachon, qaysi vaqt ma'qul deb. Afsuski, bir xil javob berilmaydi. Kimdir falon vaqtni so'raydi, kimdir shanba kunini xohlaydi. Hozir ham noformal bir so'rovnoma o'tkazdik, shuning uchun ko'pchilik nazarimda 7 ni tanladi. Faridjon, nima savolingiz bor? Fatima, uyga vazifa darsdan keyin qo'yilgan, ya'ni masalan, 2-chi haftani o'quv materialini o'qib chiqqaningizdan keyin oxirida o'sha uyga vazifa berilgan. Ya'ni bizni dars o'tish tartibimiz shunaqa, darsga tayyor bo'lib kelasiz va uy vazifasini ham bajarib kelasiz. O'quv materialini o'qib chiqasiz, uy vazifasini yozib, bajarib kelasiz. Agar savol, qanaqadir savol tug'ilsa, tushunmagan joylaringiz chiqsa, darsdan oldin ham, ya'ni o'qigan paytingizda email orqali yoki Facebook orqali bizga to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishingiz mumkin. Darsni kutib o'tirmang. Dars asosan shu o'qiganlarimizni o'zaro muhokama qilish, tug'ilgan savollarni o'zaro javob berish, fikr almashish uchun bo'ladi bu darslarimiz. Aktivroq bo'lsin faqat deb yozyapti Nargiza. Demak, foydalanuvchilar, qatnashchilar ko'proq qatnashsin demoqchisiz-da, faqat men gapirmasdan.
Farizjon, siz email orqali menga yozing, o'sha yerda nega sizda sinov ko'rinmayapti, qarab ko'ramiz. Dars yozib olinyapti, audio formatda, video formatda ham bo'ladi. Albatta buni keyin saytimizga qo'yamiz. Lekin darsda qatnashish majburiy, ya'ni baholash uchun darsda qatnashishingiz hisobga olinadi. Yil oxirida debman. Kurs oxirida muvaffaqiyatli bitirganlarga sertifikat beriladi. Shuning uchun iltimos oxirigacha qatnashinglar. Uy vazifasini albatta dars boshlangungacha yuborish kerak. O'sha haftaning uy vazifasini. Barcha uchun katta rahmat, birinchi darsimizda qatnashganlari uchun. Demak, keyingi hafta yakshanba kuni 19:00 da uchrashguncha shu yerda xayrlashamiz. Fikr muzokaralar, muhokamalarni Facebookda davom ettiramiz. Savolinglar bo'lsa, har doim Facebookga yozishinglar mumkin yoki email orqali ham bizga chiqishinglar mumkin. Qatnashganinglar uchun yana bir bor katta rahmat.